Ushbu videoni tushunishingiz uchun umumiy dasturlash teoriyasini tugatgan bo'lishingiz kerak. Umumiy dasturlash teoriyasini Kadirov Dev kanalidan topishingiz mumkin. CSSni o'rganishda davom etamiz. Matnning shriftini, ya'ni qanday yozilishini tanlashimiz mumkin. Arial nomli shriftimiz bor. Yoki misol uchun Helvetica juda chiroyli shrift. Shrift inglizchasiga font bo'ladi. Shuning uchun shrift bilan ishlash uchun kerakli bo'lgan barcha xususiyatlarimiz font so'zi bilan boshlanadi. Sizda bor shriftlar saytingizni ochayotgan foydalanuvchining kompyuterida bo'lmasligi mumkin. Misol uchun siz Font Family Arial deb yozdingiz. Men brauzerimda sizning saytingizni ochdim. Menda Arial shrifti yo'q. Demak, brauzer matnni ushbu shrift o'rniga menda bor boshqa shriftda ko'rsatadi. Sayt siz o'ylagandan xunukroq bo'lib ko'rinishi mumkin. Shuning uchun ham virgul orqali bir nechta shrift ko'rsatish maslahat beriladi. Hozirgi holatda matn Geneva shriftida ko'rsatiladi. Agar foydalanuvchi tizimida ushbu shrift bo'lmasa, Arial shriftida ko'rinadi. U ham bo'lmasa Helvetica. U ham bo'lmasa Sans Serif shriftlarining biridir. Sans Serif bu aniq bir shrift emas, bu shriftlar guruhi. Shriftlarni ikki xil guruhga ajratsak bo'ladi. Serif harflar uchida chiziqchasi bor. Sans Serif esa chiziqchasiz degan ma'noni beradi. Elementlarga tashqi chiziq, ramka berish uchun border xususiyatidan foydalaniladi. Qiymat sifatida esa 3 ta ma'lumot berishimiz kerak. Ramka qalinligi biz 1 piksel sifatida ko'rsatdik. Uning rangi biz black, ya'ni qora rang ko'rsatdik. Bu yerda RGB dan ham foydalansa bo'ladi. Ramka stili biz solid deb ko'rsatdik. Bu oddiy chiziq. Soliddan tashqari dotted, ya'ni nuqtalik varianti bor. Undan tashqari dash, uzilma chiziq, double, ikkitalik, inset va outset variantlari bor. Kichik vazifa. Barcha variantlarni ishlatib ko'ring. Padding, ichki bo'shliq, внутренний отступ. Elementlarga ichki bo'shliq berish uchun padding xususiyatidan foydalaniladi. Bu yerda H1 elementimizga 30 piksel ichki bo'shliq berdik. Ya'ni ramka va element orasida 30 pikseldan bo'sh joy paydo bo'ladi. Element ustida 30 piksel, ostida 30 piksel, chap va o'ng tomonida ham 30 pikseldan. Eslatib o'taman, piksel monitordagi eng kichik nuqta. Elementning foniga rang bersak, padding ham o'sha rangda bo'ladi. Faqatgina bir tomonda bo'shliq qoldirish uchun ham alohida xususiyatlar bor. Padding top yuqoridagi bo'shliq. Padding right o'ng tomondagi bo'shliq. Bu o'zgarishni sezmasligimiz mumkin hozir, chunki o'ng tomonda bo'sh joy yetarli. Padding bottom pastdan bo'shliq qoldirish. Va padding left chap tomondan bo'sh joy. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz xususiyatlardan soat strelkasi yurishi tomonlama sanadik. Tepa, o'ng, past va chap. Birinchi ko'rgan padding xususiyatimiz orqali ushbu 4 tomonga ichki bo'shliq qoldirishimiz mumkin. Buning uchun yuqoridan boshlab soat strelkasi yo'nalishida qiymatlarni yozamiz. Elementimizning tepa qismiga 40 piksel, o'ng tomoniga 30, elementimizning ostki qismiga 20 piksel va chap tomonga 0. Ya'ni chap tomonda hech qanaqa bo'shliq bo'lmaydi. 0 raqami qo'yganimizdan so'ng o'lcham birligini qo'ymaymiz. Chunki 0 barcha o'lcham birligida ham 0. Shuning uchun ushbu raqamdan so'ng PX kalit so'zi yo'q. Bu xususiyatdan foydalanish alohida bir nechta xususiyatlar yozishdan ko'ra ancha qulayroq. Margin tashqi bo'shliq, внешний отступ. Tashqi bo'shliq hajmini ko'rsatish uchun margin xususiyatidan foydalanamiz. Tashqi bo'shliq deb nomlanishining sababi bo'sh joy ramkaning tashqi tarafida bo'ladi. Xuddi paddingda bo'lgani kabi margin xususiyatida ham top, right, bottom va left variantlari bor.
Lekin merjinni ham soat strelkasi yo'nalishi bo'yicha yozish qulayroq. Bu yerda elementimiz ostida 60 piksel qoldirganmiz, lekin buni ko'ra olayotganimiz yo'q, chunki elementimiz ostida boshqa biror bir elementning o'zi yo'q. Keling, H1 tag ostidan P tag yaratamiz. E'tibor bering, test so'zimiz Hello World so'zidan ancha pastda yozilmoqda. Sababi H1 tagimiz ostida 60 piksel bo'shliq bor. Keling uni 0 ga o'zgartiramiz. Ko'rib turganingizdek, P tagi teparoqqa ko'tarildi. Lekin baribir qanaqadir bo'shliq bor. Bu P tagining bo'shliqlari. To'g'ri, biz ushbu tagga hech qanaqa bo'shliqlar berganimiz yo'q, lekin har bir elementning oldindan berilgan xususiyatlari bor. Bu bizni qoniqtirmaydi. Keling, P tagidan barcha bo'shliqlarni olib tashlaymiz. Mana endi teglarimiz orasida hech qanaqa bo'shliq qolmadi. Sichqoncha elementlarning ustida turganda o'zgarishi kerak bo'ladigan xususiyatlarni ko'rsatish uchun 2 nuqta hover selektoridan foydalanamiz. Biror elementni tanlagach 2 nuqta va hover so'zini yozamiz. Element va 2 nuqta orasida probel bo'lmasligi kerak. Demak, kursorni H1 tagimiz ustiga olib borsak, oldinroq H1 selektorida ko'rsatilgan xususiyatlarimizga endi text decoration xususiyati ham qo'shiladi. Ya'ni matnimiz ostida chiziq paydo bo'ladi. Kursor elementimiz ustidan ketgach, text ostidagi chiziqcha ham yo'qoladi. Demak, 2 nuqta hover selektorida yozilgan xususiyatlar faqatgina sichqoncha ko'rsatkichi element ustida bo'lganida aktivlashadi va u elementimizni tark etgach, selektor xususiyatlari ham o'z aktivligini yo'qotadi. Element nomi va 2 nuqta hover so'zlari o'rtasida probel bo'lmasin dedim. Sababi CSS selektorlarida probel ichida degan ma'noni beradi. Misol uchun bu yerda div tagi ichida p tagi bor. O'sha tag matni rangini qizil qil demoqdamiz. Shuning uchun ham p tagimiz matnining rangi o'zgarmadi, chunki ushbu tagimiz div ichida emas. Keling, div tagi ochamiz va ichida p tagini yaratamiz. Ushbu tagimiz matni qizil rangda ko'rinmoqda. Form tagi yaratamiz. Uning ichida yana bitta p tagi. Ushbu tagimiz matni ham qizil rangda. Bir-birimizni osonroq tushunish uchun p tagini form tagining bolasi deb tushunaylik. P tagimiz uchun esa form tagi ota bo'ladi. Ingliz tilida biz ota deb atayotgan atamamizni parent deyishadi. Rus tilida родительский element. Bola deb atagan atamamizni ingliz tilida child deyishadi. Ruschada дочерний element. Teglarimizga qaytamiz. P tagimizning otasi form tag hisoblanadi. U baribir qizil rangda. Selektorimizda div ichidagi p tagi deganmiz. P tagimizning otasi div bo'lmasa-da, u baribir div tagi ichida. Yana bir bor eslatib o'taman. CSS selektorida probel belgisi ichida ma'nosini beradi. Agar aynan bolasi tushunchasini bermoqchi bo'lsak, probel o'rniga katta belgisini qo'yamiz. Endi biz divning bolasi bo'lgan p tagi rangini qizil qil demoqdamiz. Rostdan ham faqatgina test 2 yozuvi qizil rangga o'zgardi. Esingizdami? Background color'ni ko'rsatgan edik. Undan tashqari yana bir nechta ortki fon bilan ishlovchi xususiyatlar bor. Fonga rasm qo'yish uchun background image xususiyatidan foydalaniladi. Qiymat sifatida URL funksiyasini ishlatamiz. Ushbu funksiyamiz parametri sifatida esa qo'ymoqchi bo'lgan rasmimizga yo'l ko'rsatamiz. Bu yerda biz images papkasini och, uning ichida rasm.jpg fayli bor demoqdamiz. Hozir rang ko'rinmay qoldi, chunki rangning ustidan rasm joylashgan. Shunga qaramay, baribir background color xususiyatini olib tashlamaymiz.
Chunki biror sababga ko'ra brauzer rasmimizni ocha olmasa, foydalanuvchiga background colorda ko'rsatilgan rang ko'rinadi. Scroll qilganimizda, ya'ni oynaning holatini o'zgartirganimizda, fon rasmi sahifadagi matn kabi o'z turar joyini o'zgartiradi. Agar scroll qilganimizga qaramasdan rasm mutlaq turishini istasak, background attachment xususiyatiga fixed qiymatini berishimiz mumkin. Rasm tugagan joy qaytarilmoqda. Uni qaytarmaslik uchun background repeat xususiyatiga no repeat qiymatini beramiz. Faqat bir tomonga qaytarilishi uchun repeat x yoki repeat y qiymatlaridan birini berishimiz mumkin. Rasm yuqori chap tomondan boshlangan. Rasmning qaysi tomondan boshlanishini background position xususiyati boshqaradi. U odatda top left qiymatiga ega. Eslatib o'tamiz, top yuqori degani right, o'ng, bottom past, left chap. O'rta esa center bo'ladi. Ushbu qiymatlardan aralashtirib o'zimizga kerak effektni yasaymiz. Misol, yuqori o'ng tomondan boshlanishi uchun top right. Rasm pastki chap tomondan boshlanishi uchun bottom left qiymatlarini ishlatamiz. CSS da tashqi ko'rinish, ya'ni HTMLimizning stilini belgilaymiz dedik. Har bir tagda style atributi mavjud. Ularga ham har xil xususiyatlar ko'rsatib ketishimiz mumkin. Bugungi darsda tushunishingiz oson bo'lishi uchun HTML faylida CSS yozib ko'rdik. Lekin na head taglar orasida na style atributida CSS yozish yaxshi emas. CSS kodlarini alohida faylda saqlagan yaxshiroq. Buning uchun head taglar orasida link tagini yaratamiz. Ref atributida CSS faylimizga yo'l ko'rsatamiz. Biz CSS papkasi bor, uning ichida style.css fayli bor demoqdamiz. Ushbu yozayotgan HTML faylimiz va link tagi orqali yo'l ko'rsatilgan faylimiz bir-biriga qanaqa bog'liq tomoni borligini brauzerga tushuntirishimiz kerak. Buning uchun rel atributidan foydalaniladi. Unga style sheet qiymatini beramiz. Shunda brauzer biz CSS faylini ko'rsatayotganimizni tushunadi, chunki CSS abbreviaturasi Cascading Style Sheets so'zlaridan olingan. Rus tilida kaskadnye tablitsy stili deyiladi. O'zbekchasiga kaskadlik tablitsalar stili bo'ladi. Rosa bopladimi o'zbekchaga tarjima qilishni? Dars oxirida ko'pchilikni chalg'itadigan bir narsani aytmoqchiman. Sizning HTML faylingiz bor. Uning yonida CSS papkasi va image papkalari mavjud. CSS papkasi ichida style.css, image papkasi ichida esa rasm.jpg fayli bor. Bugun rasmga yo'l ko'rsatayotganimda HTML faylida yozayotgan edik, shuning uchun ham images/rasm.jpg yo'lini ko'rsatdik. Style.css faylimizdan ushbu rasmga yo'l qo'ymoqchi bo'lsak, 2:/image/rasm.jpg qo'yishimiz kerak bo'ladi, chunki avvaliga CSS papkadan chiqishimiz kerak, keyin image papkasiga kirishimiz kerak bo'ladi. Umid qilaman, yo'llar bilan ishlashni allaqachon yaxshi o'zlashtirib olgansiz.